Salom, Yevropa Telegram obunachilari, 3.7 yangilanish uchun ham hamma kutgan, hamma so'ragan emotsiya sheet уже chiqib bo'ldi va albatta Telegram kanalimda bo'ladi. To'liq обзор ni video davomida ko'rishlaring mumkin. Buni zo'r funksiyalari, effektlari вообще удар, hali sizlar umuman ishlatib ko'rmagan emotsiyalar bor. U настройка da ham, inventarda ham ko'rinadi demoqchiman. Ko'rishlaring mumkin. Просто имба. Jigarlarim, bundan zo'rlar chiqsin desanglar ham videoga like bosib, kanalimga obuna bo'linglar. И bundan zo'r narsalar Telegram kanalimda bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, qanday topish videosini qoldirganman, jigarlarim. Просто kayf qilinglar sizlar uchun. Jigarlar, videodagi cheatni topish uchun videoga like bosamiz va kommentariyaga o'zimizni xohlagan izohimizni qoldiramiz va kanalga obuna bo'lib, profilimga o'tamiz. Profilimga o'tganda Telegram kanalim ссылка si bor. Ссылка ustiga bir marta bosamiz. Va biroz kutasizlar, Telegram kanaliga borib qo'yadi. Telegram kanaliga ham obuna bo'lib, o'zlaringga xohlagan kerakli bo'lgan cheatni o'rnatib olsanglar ham bo'ladi. Hammasi xavfsiz, o'rnatish videosi bilan hammasi bor.